SM1 mexanizmli reaksiyalar karbokation hosil bo'lishi bilan kechadi. Demak, bu yerda qayta guruhlanish ham bo'lishi mumkin. Mana bu reaksiyaga e'tibor qaratamiz. Bu yerda aynan SM1 mexanizmli reaksiya kechmoqda. Birinchi bosqichda biz chiqib ketuvchi guruhning yo'qotilishini kuzatar edik. Aynan mana bu guruhimiz bizda chiqib ketuvchi guruh hisoblanadi. U uglerod bilan hosil qilgan bog'dagi elektronlarni o'ziga qabul qiladi va quyidagicha holat yuzaga keladi. Bizning uglerod skeletimiz mana bunday holatga ega, demak, ikkita metil guruh va mana bunday holatni kuzatamiz. Yod bizda chiqib ketdi va natijada bizda mana bu yerda karbokation hosil bo'lyapti. Nima uchun karbokation hosil bo'lyapti? Chunki bu yerda bitta vodorod bor, uchta bog'lanish mavjud, ammo juft elektronlari yo'q, shuning uchun uglerod musbat formal zaryadga ega. Bundan tashqari bizda yana yodid anioni ham hosil bo'lmoqda. Mana bu yerdagi elektronlarni boshqa rang bilan belgilaydigan bo'lsam, mana bu bog'dagi elektronlarni u holatda ko'rishimiz mumkinki, yod atrofida aslida 6 ta elektron bor edi. Mana bunday chizishim mumkin. Va mana bu 2 ta elektron hisobiga ana endi yod atrofida 8 ta elektron bor va u manfiy formal zaryadga ega. Endi mana shu holatda bizda qanday karbokation hosil bo'layapti? E'tibor bering. Bu uglerodimiz mana bu yerda joylashgan va bu uglerod bitta, ikkita uglerod bilan bog'langan. Shuning uchun ham aytish mumkinki, mana bu karbokationimiz ikkilamchi karbokation. Endi biz mana shu yerda undan ham barqarorroq bo'lgan karbokationni hosil qilishga harakat qilamiz. Buning uchun biz mana bu metil guruhni ko'chirishimizga to'g'ri keladi. Metil guruh mana bu karbokation oldiga yetib keladi o'zining juft elektronlari bilan va natijada bizda quyidagicha struktura hosil bo'ladi. Endi uglerodimizda, demak, mana bu yerdagi uglerodimizda ikkita metil guruh bor. Demak, mana bu uglerodni mana bu rang bilan belgilayman va ikkita metil guruhni chizishim mumkin. Bundan tashqari, u bog'langan uglerodda qizil rangli uglerodda, demak, endi bitta ikkita metil guruh bo'lmoqda. Bitta ikkita metil guruh. Va bundan tashqari bu yerda bitta vodorod borligini hisobga oladigan bo'lsak, musbat formal zaryad yo'q qoldi. O'z-o'zidan musbat formal zaryad mana bu yerga o'tadi. Endi bu yerda hosil bo'layotgan karbokationimiz qanday karbokation? Uglerod bitta uglerod bilan, ikkita uglerod bilan, uchta uglerod bilan bog'langan. Demak, bu yerda uchlamchi karbokation, barqarorroq karbokation hosil bo'lmoqda. Endi biz reaktamizning SN1 mexanizmli reaktamizning ikkinchi bosqichiga o'tamiz. Ya'ni nukleofil hujumiga yetib keldik. Nukleofil bizda mana bu modda etanol erituvchimiz. Demak, bu yerda salvoliz reaksiyasi ketmoqda. Xo'sh, endi erituvchini molekulasini yozib oladigan bo'lsam, etil OH ko'rinishida. Etil OH ko'rinishida bu yerda juft elektronlar joylashgan mana bunday holatda. Va aytish mumkinki, mana shu juft elektronlarning ikkitasi bitta ikkitasi mana bu karbokationga hujum qiladi va buning natijasida bizda ikkinchi bosqich mahsuloti hosil bo'ladi. Bu mahsulotni quyidagicha chizishim mumkin. Bitta metil guruh, ikkita metil guruh va undan so'ng mana bunday holatda molekulaning ikkinchi qismini chizib olaman va bu yerga biz kislorodni bog'ladik. Mana bunday kislorodni bog'ladik. Kislorod esa bitta etil guruhga bog'langan va vodorodga bog'langan. Kislorodda 3 ta sigma bog, bitta juft elektron borligini hisobga olib, unga musbat formal zaryadni qo'yib qo'yaman. Bu yerda uglerodlarni adashtirmaslik uchun mana bunday belgilashim mumkin. Mana bu holatda va yashil elektronlar bizda kislorod bilan uglerod o'rtasidagi bog'ni hosil qilyapti. Endi bizda mana bu yerda kuchli kislota hosil bo'ldi. Bu kuchli kislota o'zining protonini boshqa bir molekulaga berishi kerak. Xo'sh, qaysi molekulaga berishi mumkin? Albatta, eritmada joylashgan erituvchi molekulasiga, etanol molekulasiga. Etanol molekulasidan foydalanamiz mana bu yerda. Bitta etanol molekulasini chizib olaman. Va undagi juft elektronlarga mana shu vodorodni olib beraman. Ya'ni protonni olib beraman deylik. Bu elektronlar aynan protonni olish uchun o'z hujumini amalga oshiradi mana bu ikkita elektron. Va natijada bizda bu molekula bilan proton o'rtasida bog' hosil bo'ladi. Shuning uchun ham mana bu yerda qo'shimcha mahsulot sifatida etanolning protonli moddasini yozishim mumkin. Vodorod bilan mana bunday bog' hosil qiladi. Demak, unda endi musbat formal zaryad mavjud bo'ladi. Bu yerda esa mana bu molekulamizdan proton chiqib ketgandan so'ng, albatta mana bu yerdagi
mahsulot hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, reaksiyamiz davomida qayta guruhlanish amalga oshdi va barqarorroq karbokation hosil bo'ldi. Endi keyingi reaksiyaga e'tibor qaratamiz. Bu yerda ham aynan SN1 mexanizmini amalga oshirishga harakat qilamiz. SN1 mexanizmining birinchi bosqichida chiqib ketuvchi guruh yo'qotilishi kuzatilishi kerak, ammo bizdagi mana bu guruhimiz qiyin chiqib ketuvchi guruh hisoblanadi. Shuning uchun avvalambor biz bu guruhni oson chiqib ketuvchi guruhga aylantirib olishimiz kerak. Buning uchun esa bizga mana bu modda gidroksonik kation yordam beradi. Xo'sh, qanday qilib? Bu molekulani mana bu yerdan chizib olaman. Kislorod vodorodga bog'langan, vodorodga bog'langan va yana bitta vodorodga bog'langan. Endi biz mana shu yerdagi vodorodlarning bittasini mana bu kislorodga olib beramiz. Ya'ni bu kislorod asos sifatida bu reaksiyada qatnashib, mana bu protonni o'ziga qabul qiladi, ikkita elektroni bilan protonga hujum qiladi va bog' hosil qiladi. Natijada bizning molekulamiz quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Molekulaning uglerod skeletini chizib olaman. Mana bunday holatda va kislorodga bog'laymiz uni. Kislorod endi bitta vodorodga emas, balki ikkita vodorodga bog'lanmoqda. Mana bu bog' esa aynan bu ikkita elektron hisobiga hosil bo'ldi. Bundan tashqari kislorodda ya'ni ikkita elektron borligini unutmasligimiz kerak va endi kislorodda musbat formal zaryad hosil bo'ldi va bu guruh oson chiqib ketuvchi guruhga aylandi. Endi biz SN1 mexanizmimizning birinchi bosqichini kuzatamiz. Bu bosqichda mana shu oson chiqib ketuvchi guruh molekuladan ajralib chiqadi. Natijada quyidagicha jarayonni kuzatishimiz mumkin. Molekulani mana bunday chizib olaman. Bu yerda mana bu ikkita elektron bog'ni hosil qilishda qatnashgan mana bu ikkita elektron kislorod atomiga o'tadi va natijada bizda alohida suv molekulasi ajralib chiqadi. Mana bu yerga suv molekulasini yozish mumkin. Vodorod, kislorod, vodorod. Va kislorodtagi ikkita elektron oldindan o'zida bor edi. Ikkita elektron esa mana bu yerdagi elektronlar hisobiga hosil bo'ldi va kislorodda endi 4 ta elektron bor. Endi bu holatning natijasida bizning mana bu molekulamizda ko'rib turganingizdek musbat formal zaryad hosil bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu uglerod ikkita uglerodga va yana bittagina vodorodga bog'langan. Kelinglar, vodorodni chizib qo'yaman. Bitta vodorodga bog'langan. Endi bu holatda hosil bo'lgan karbokation bizda ikkita uglerodga bog'lanishga egaligi uchun ikkilamchi karbokation bo'ladi. Ikkilamchi karbokation va biz mana shu yerda endi yana ham barqarorroq bo'lgan karbokationni hosil qilishga harakat qilamiz. Buning uchun esa bizga qayta guruhlanish kerak bo'ladi. Qayta guruhlanishni qanday amalga oshiramiz deganda, mana bu yerdagi vodorodga e'tibor qarating. Bu yerda bitta vodorod atomi bor. Chunki mana bu uglerod 3tagina uglerodga bog'langan. Endi mana shu vodorod atomi gidrid anion sifatida mana bu karbokationni barqarorlash uchun qayta guruhlanishda ishtirok etadi. Mana shu vodorodni elektronlari bilan birga bu yerga olib beraman. Natijada bizda quyidagicha molekula hosil bo'ladi. E'tibor bering. Xuddi shu uglerod zanjiridan foydalanaman. Mana bunday holatda. Va vodorod atomi bu yerga ko'chib o'tdi. Natijada bizda mana bu yerda bitta vodorod bor endi. Bundan tashqari ikkinchi vodorod ham xuddi shu yerda joylashgan. Mana bu va mana bu vodorodlar. Ammo bu yerda joylashgan uglerodimiz, mana bu uglerod boshqa rang bilan belgilay. Bu uglerod 3tagina bog'iga ega. Demak, unda musbat formal zaryad bor. E'tibor bering. Karbokation ana endi 3ta uglerod bilan bog'lanishga ega bo'lyapti. 3ta uglerod bilan. Natijada biz bu karbokationni uchlamchi karbokation deyishimiz mumkin va bu karbokation mana bu ikkilamchi karbokationga nisbatan barqarorroq. Natijada endi biz reaksiyani mana bu karbokation bilan davom ettiramiz. Bu karbokationga endi bizning nukleofilimiz hujum qiladi. Nukleofil bizda metanol molekulasi va aynan metanol mana shu karbokation bilan ta'sirlashadi. Metanol molekulasini mana bu yerdan chizaman. Kislorod, metil guruh, CH3 guruh va vodorod. Kislorodda 4ta elektron bor va bu 4ta elektronning ikkitasi mana shu karbokationga hujumni amalga oshiradi. Mana bunday hujum qiladi va natijada kislorod bilan uglerod o'rtasida bog' hosil bo'ladi. Bizning molekulamiz esa quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi. Mana bunday
ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, mana bunday chizaman va bu yerda kislorod bilan uglerod o'rtasida bog' hosil bo'lmoqda. Kislorod va metil guruh. Metil deb yozaman CH3 guruhni. Bundan tashqari kislorod vodorodga ham bog'langan. Endi kislorodda ikkitagina juft elektron bor va unga men musbat formal zaryadni joylab qo'yaman. Xo'sh, bu holatdan mana bu molekulaga qanday o'tamiz deganda yana bir bor kislota asosli reaksiyadan foydalanamiz. Avvalambor men mana bu yerdagi elektronlar hosil qilgan bog'ni belgilab qo'ymoqchiman. Aynan kislorodning elektronlari mana bu bog'ni hosil qildi. Mana bu vodorodlarni endi chizmayman. Bilishingiz mumkin, bu yerda ikkita vodorod bor. Va oxirgi bosqichda biz mana bu molekulaga yana bitta metanol molekulasini ta'sir qildirib, demak, metanol molekulasini mana bunday chizaman. Bu yerdagi kislorod elektronlari bilan vodorodga hujum uyushtiradi mana bu elektronlar. Chunki bu yerda aynan kislota asosli reaksiya ketmoqda. Mana bu yerda juda kuchli kislota hosil bo'ldi. Bu yerdagi kuchsizroq asos ham mana bu protonlarni o'ziga ola oladi. Natijada bu kislorod bilan vodorod o'rtasida bog' hosil bo'ladi va bu molekulani biz quyidagicha chizishimiz mumkin bo'ladi. Metil mana bu molekulaga qo'shimcha ravishda metil, kislorod, vodorod va vodorod. Bu yerda ikkitagina juft elektron, 3 sigma bog' borligi uchun musbat formal zaryad hosil bo'ladi. Bu molekula esa o'zining protonini yo'qotgan holatda mana bu oxirgi mahsulotga aylanadi. Mana bu molekula strukturasini bu yerdagi molekula strukturasi bilan moslay olishingiz uchun kelinglar uglerodlarni turli xil ranglarda belgilab chiqaman. Demak, bizda mana bu etil guruh, mana bu ikkita uglerod mana bu qismda joylashgan, mana ikkita uglerodimiz. Bundan tashqari bitta metil guruhimiz, mana bu metil guruhimiz, mana bu metil guruhga to'g'ri keladi. Markaziy uglerodni boshqacharoq rangda belgilayman. Demak, mana bu markaziy uglerod bu yerda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, shu uglerodga mana bu O metil guruh bog'langan. Mana bu O metil guruh bizda mana bu qism bo'lyapti va bu markaziy uglerodga yana boshqa bir mana bu etil guruh bog'lanmoqda. Bu yerda o'sha etil guruh mana. Demak, ko'rib turganingizdek, bu reaksiya boshlanishi qiyin chiqib ketuvchi guruhning oson chiqib ketuvchi guruhga aylantirilishi orqali boshlandi. Undan so'ng bizda aynan mana bu SN1 mexanizmining birinchi bosqichi, ya'ni chiqib ketuvchi guruhning yo'qotilishi kuzatildi. Undan so'ng biz molekulada qayta guruhlanishni ko'rdik va barqarorroq karbokationni hosil qildik. Bu barqarorroq karbokation bizning nukleofil bilan reaksiyaga kirishib, mana bunday mahsulotni hosil qildi. Bu mahsulot esa erituvchi bilan kislota asosli reaksiyadan so'ng o'zidan protonni yo'qotgan holatda oxirgi mahsulotimizga aylandi.